Ham bolalar ham mashinani ham yechadi, yechib turib, keyin mani ikkita oyog'imiz boru, Ha. Tepagamda ko'taradi. Ko'tarmasa bo'lmaydimi? Yo'q, do'nqaytiradi bo'lmasa ham. U qanday bola? Do'nqayib yotasizmi? Yo'q, unaqa yotmayman. Ko'tingiz bormi, ko'tingiz? Ha. Ashuni bunday spaniylar bormi? Hmm. Ashuni bunday qilib turib, do'nqayasiz. Do'nqayib turib, Qanday aytasiz? A? O'zingiz qilib ko'rgandek ko'rsa aytasiz. Ko'rganman men, ko'rganman, unaqa narsa qilmaganman. Qanday ko'rdingiz uni? Lupa bilan ko'rdingizmi? Ha, ko'rganman. Keyin, Ko'rgan bo'lsangiz, lupa bilan qarab turgan bo'lsangiz, borki Derazadan poylaganman, derazadan. Derazadan poylaganman. Keyin asta qilib, sikadi, sikib turib, anqilladi, deb. Deydimi? Ha. Deb ayt deydimi bolaga yo shunaqa deydimi? O'zi shunaqa deydi. Nimaga shunaqa deydi? Odiydi-yu, qattiq siksa. Og'rimasa kerak. Og'riydi. Shantaj qilsa kerakda, anaqa qilmasa kerak. Bolanglar deb aytmaydi. Keyin mana ana qiz bor-u. Ko'kragingiz. Ha. Ashuni ushidi, emadi, sochingizdan tortadi, do'nqaytirib, keyin qattiq sikadi, bo'ldi. Sochdan nima tortadi? Unda nima ayb? Ha, men qayerdan bilay, shunday sochdan anaqa ushidi, tortadi, Nima sikadi qattiq. Nimaga ushiydi uni? Men qayerdan bilay? Yo, ikir-chikirlargacha bilish kerak-da, qaraganga yarasha. Keyin hovliga o'tgim kelib ketuvdi, hovliga yugurib ketganimdan keyin ular bo'lishuvdi ekan. Bo'l, Sabina, anaqa ketyapmiz, anaqaga, opalarim bilan ketyapmiz degan. Qiladida, sizni bolangiz bormi? Yo'q. Bolali qildirib qo'yadi. U qanday bola bo'ladi? Uf, qo'tog'ini amiga kirgizsa, qattiq sikkandan keyin 9 oydan keyin tug'adi. Birdan paydo bo'lib qolmasa kerak. Biling, mana siz masalan 18 ga kirdingiz, u bola 19 ga kirdi. Hali hech kim bilan shunaqa narsa qilishmagan, keyin qilishgandan keyin bitta bolali bo'lib qoladi. O'zi-o'zimi? Ha? O'zi-o'zi paydo bo'lib qolmasa kerak. Aldaysiz. Uf. Og'ziga ham beradi, og'ziga beradi. Nimaga og'ziga beradi? Tomog'imiz bor-u. Ha. Ashi kecha tiqadi. Tomoq ichigacha keladi. Yo'q, og'zingizga beradi. Xolos. Og'zingizga, ko'tingizga, amingizga beradi. Ko'tga kiradimi? Yog'icha bo'lmasa kerak, aldaysiz. Tiqadi. Kaka qilasizmi? Ochilmaydi-ku, o'zi axlatingiz chiqarganda qanday qiynalasiz? Kaka qilasizmi? A? Kaka qilasizmi, kaka? Nima u kaka? Chichasizmi? Ha. Ko'tingizda chichasiz? Ha. Asha.